meditatsiyada uxlab qolmaslik uchun suyanmay o'tiring. Yoningizga sovuq suv qo'yib qo'ying. Endi uyquga ketadiganingizda sovuq suvni ichib, yana davom eting. Yoningizda suv tursin. Siz yotib olib, divanga meditatsiya qilsangiz, uxlab qolishingiz tabiiy. Yoki bo'lmasam suyanib o'tirib olib meditatsiya qilsangiz, uxlab qolishingiz tabiiy. Suyanmasdan o'tirib, yoningizga suv qo'yib qo'yib, uxlab qolay deganda suvni ichib, mana xontaxta, ko'rpacha deydik-ku, xuddi shunday xontaxta bilan ko'rpachada o'tirib, xontaxtaga yoningizga suv olib qo'ysangiz bo'ladi. Inson istasa chorasini topadi. Istamasa u qurbon. Ya'ni chora qidirishni istamaydi, u dangasa va u qurbon. Endi e'tibor bering, kim bo'lishni xohlaysiz? G'olib bo'lishnimi yo qurbon dangasa bo'lishnimi? Ya'ni tanlov sizniki. Yoki chora topasiz, yoki chora topmaysiz, bahona topasiz. Aytadi-yu, yo bahonasi ko'p bo'ladi yoki chorasini topadi deb. Xuddi shunday, hamma e'tiborni o'zingizga qarating, siz qaysi insonlar toifasidansiz? G'olib chora topadi. Qurbon bahona.